Hurmatli obunachilar, mana sizlarning talab va istaklaringizga binoan Vodiy Media kanali sizlar so'ragan avtomobillarni albatta qo'lidan kelgancha chiqarishga harakat qildi. Ushbu yurilgarimiz ikki qismdan iborat bo'ladi. Albatta, birinchi qismda ko'proq Cobalt'dan talab va istaklar bo'lgani uchun Cobalt'lardan ko'proq olishga harakat qildi. Ikkinchi qismda e'tiborlaringizga albatta faqatgina Nexia'larni taqdim etishga harakat qilamiz. Videomiz ma'qul kelsa like bosishni unutmang, Vodiy Media kanaliga obuna bo'ling. Mana bu Cobalt'imiz, mana Delfin rang svetli ekan bunisi. Yili necha ekan buni? 2014. 2014. Ikkinchi pozitsiya. Pozitsiya 2. Kraska toza. Kraska nimani yo'q? Otmat. Yurib turibdi hozir? Ha, yurib turibdi. Ha, mana ovozi yo'q, xullas yurib turibdi ekan mashina. Balonlar yangi. Balonlar yangi holatda ekan. Xo'p, probegimiz qancha bo'ldi ekan? Tak. 199 ming probeg bo'libdi mana. Probeg 199 ming yurgan. Gaz qo'yilgan ekan mana, gazlari bor. Gazi bor. Ayol kishi mingan mashina. Na, ayol kishi mingan buni. Ha, 200 ehtiyotkor bunday bilan minilgan. Ha, chexol poliklari ham mana radnoy holatda turibgan chexol poliklari. Temir metan. Oldan bir ko'raylikchi. Temir metan mana. Xo'p, yaxshi. Buni puli qancha ekan? Puli 7,5 necha beramiz? 7,5 yilin necha dedik? Buni 2014. 2014 7,5 mingdan tushib beriladi. Kami bor-a? 7,5 ming nasrlar. Naqdga. Naqdga varianti yo'q. Variantga bor 50 foizni o'sha variantdan qilib bera olaman. Variantga qo'shiladi. Naqd qo'shiladi. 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 Generalni berilaveradi. Berilaveradi. Xo'p, telefon nomeringiz nechilik ekan? 90-lik. 90-lik kodi bilan 306-20-05. 306-20-05 90-lik kodi bilan mana shunaqa ko'chib turasizlar. Variantga olmoqchi bo'lsanglar 50% berasizlar, qolganiga kelishilgan holatda albatta narx qo'shilar ekan. Narxga 7,5 mingdan tushib beriladi. Kraskasi toza, ikkinchi pozitsiya metallarigacha bor ekan mana. Zo'r yurgan. Cobalt so'raganlarga mana Cobalt'imiz nechinchi yil ekan bu? 2019-yilda ishlab chiqargan. Dekabr. O'sha 19 pasti 20 desa ham bo'lar ekanda, bu yilga oxirgi yangi yilga yaqin chiqqan mashina ekanda, mana 2019-yil dekabrda oyida chiqqan. Balonlarni holati ham yangi holatda bitdi ekan. Demak, uni hamma joyi toza ekan uni. Toza ekan mashina. Pozitsiyasi ikkinchi pozitsiya. Hop. 2000. 2000 km yurdi xolos uni. 2000 probeg bo'libdi. Chexol poliklar, to'p poliklar bo'lgan ekan. Chexol poliklari o'zini radnoy holatda poliklari qilib qo'yishdi mana. Xo'p. Aka, buni narxini necha pul deyasiz buni? Mayli. 10200 aka. 10200. O'tib beramiz. 10200 nasrlayotgan bu Cobalt'imizdan. Ozgina o'tib berilar ekan. Kami bor. Xo'p. Zapaskalar hali tushib ulgurgi yo'qdir bunda hali. Zapaskalar ham mana. Yangi turib kelgan zapaskalar ham. 10200 dan xullas tushib beriladi. Naqd kam aka yo jindipinda yetmay qolsa hali deganday faqat bankga berilaveradi. Generalni beraverasiz. Xo'p. Telefon nomeringiz nechilik aka? 90. 90-lik kodi bilan 306. 306 90. 90 43. 43. 10200 dan tushib beriladi mana. Mana bu Cobalt'imiz 2014-yil ekan. Mokri asfalt svetida mana svetida. Balonlarda holati yaxshi holatda, yangi holatda turibdi ekan balonlar ham mana. Gaz qo'yilgan, gazi bor ekan, gaz konditsioner bor bunda. Xo'p, keyin ABS tormoz mana, ABS tormoz bor. Kraska qancha bor aka, bormi yo'qmi kraska? Toza. Umuman kraskasi yo'q ekan xullas mashinada, toza ekan. Eshit ochib. Mana 4ta balonni xullas yangi holatda turibdi, 4ta balonni. Holat normal holatda. 3-chi pozitsiya ekan va 3-chi pozitsiya probegi 111 ming probeg bo'libdi mana. Pozitsiyasi 3. Xo'p, chexol bo'lgan poliklar radnoy polik ekan. Chexollar qo'yilgan ekan, chexollar xullas mashinada holati yaxshi holatda. Qancha? Probegi qancha? 111 ming yurtda ekan. Gaskin bor? 8200 bo'ladigan narxi aka? Berishimiz 8200. 8200 ga bo'ladigan narxi ekan, undan kami yo'q ekan. Bo'ladigan narx 8200 ga berib olar ekan. Shaxsiy egalaridan, xullas tirikchilik emas ekan. Dankamiga nechi?
Tırışlı mı aslında? General ne bir rol aslında? General ne davranış bir rol? Ha, çok. Telefon numarası ne çiğleyecek? 91 lir. 100 lira. 100 lira. 8200 bo'ladi degan narxiga mana shu raqamga aloqaga chaqirasizlar ekan. Nima aytasiz? Shuni yo'q telefon. 2012-yilda ishlab chiqilgan Cobalt mana tilla rang svetda ekan. Xullas, buni kraskasini qanaqa? Oldi kaput bilan qanotda kraskasi bor ekan bu Cobaltni. Boshqa joylarda yo'q xullas. Qolgan joylari toza ekan. Shuni ochilmadim. Gaz qo'yilgan mana motorda holati. Xullas ikkita detalda kraskasi bor ekan xolos. Gazlar qo'yilgan. Pozitsiyasi ikkinchi pozitsiyami? Ikkinchi pozitsiya. Bu tomonlari mana bu tomonlari toza ekan. Balonlarning holati yaxshi balonlar. Probek 31 mingmi? Bu yurgani shumi aka? Yurgani 31 ming ko'rsatyapti. 200 mingdan ko'p. Ha, 200 mingdan ko'proq? 200 mingdan ko'proq yurgan ekan. Xo'p. Puli qancha ekan buni? 7000 narx so'ralyapti. 7000 dan o'tib beriladi, kami bor ekan. Varianti yo'qmi? Naqdmi? Faqat naqdki. Telefon nomeringiz nechilik? 91. 91lik. 140. 79. 00. Mana shu raqamga chaqirasizlar ekan mana. General davingiz beraverasiz menga? Berilaveradi. Xo'p. Xo'p, mana bu Cobalt'imiz. Nechinchi yil bu? 2018-29 dekabr. 2 kun qolgan ekanda 19 bo'lishiga. Xo'p, mana gazlar qo'yilgan ekan, mana motorda hozir ishlab turibdi, mana motorda holati. Biz pozitsiya 5. Birinchi pozitsiya. Bu 5 konditsioner ham bor, ha? 5 konditsioner, konditsioner yo'q. Balonlar yangi ekan. Xo'p, kraskachi aka. Yo'qmi? Toza. Toza. Umuman kraskasi yo'q. Probegimiz. Probeg mana 40 43 ming probeg bo'libdi. Polilax bo'lgan ekan, chiqul o'zining vadno chiquli polilax bo'lgan. Kaltiri ham, aprogashda chiqdi. Bor bor orqalari cho'tki turibdi ekan, yangi holatda turibdi. Ya, ish tushga yo'q ekan zapaskalar, chizig'i bo'ladi turibdi ekan. Buni puli qancha aka? 9 mingdan tushib beramiz. 9 ming. 2018-yil dekabrda ishlab chiqarilgan. 9 mingdan tushib berilar ekan, kami bor ekan. Generalni beriladi. Generalni davingiz beriladi. Xo'p. Chamchasi yetmay qolsa bankga beraman. Cheriz bank orqali variant tomonida endi bu. Cheriz bank orqali berilar ekan. Telefon nomeringiz nechilik aka? 97-lik. 336. 78-78. Xo'p. Mana bu Cobalt'imiz, mana Ramon. Radnoy Ramonmi aka? Radnoy Ramon. Ramon endi BMW'da chiqqan mana. Gazlar qo'yilgan ekan. Kraskasi ham Radnoy. Toza. Tetnosi ham yo'q ekan. Konditsioneri bor unda mana. Abyus turmiz. Keyin balonlarning holati yangi ekan mana balonlari. Probeg qancha bo'ldi ekan endi? Probegimiz 81 ming probeg bo'libdi. Karatkalar mexanika Euro ekanda bu dinamo agrovatel bor, mana oldilar elektronika, orqalar mexanikiy bo'ladi. Chiqul poliklari bo'lgan. Kraska umuman yo'q. Xullas holati ideal holatda turibdi ekan mashinalar. Qanaqa faralardan ko'ring? Puli qancha ekan buni? Ha, qora faradan. 800. Qora faradan qo'yilgan ekan. 9800. Kami bor. 4 balon yangi 9800 nasrulyapti, kami bor, tushib beriladi. Xo'p. Hatto endi bilaman, Ramonga, Ramonga. Ramonni ko'rsatdim aka, Ramonni. Ko'rsatib qo'ydim. Ramonda Radnoy Ramon ekan xullas. Euro Radnoy Ramon 9800 dan tushib beriladi. Telefon nomeri nechilik edi? 97 lik. 336. 78. Xo'p. Lasetti surilganlarga Lasettimiz bu polni kraska ekan. Cho'ko svetdan sepib olgan ekan mana. Yili 2005-yil cho'ko rang svetda sepilgan yangi svetdan. Motor motor mana 1.6 motordan ekan. Otlar motor deyiladi bular. Polni kraskasi bor. Gazlar qo'yilgan ekan. Xullas balonlarning holati yaxshi.
sen rol epkaniga bu kattilarmi? Epkaniga probeg qancha bo'ldi aka? 381 000 probeg. Gazi bor-a? Gaz bo'lgan. Nechta temirmi? Temir 100 talik temir metan. Pulini qancha deyapsiz buni? 6800. Orqasini bir ko'raylik-chi. 6800 narx rulyat ekan bundan. Ana 100 talik temir metan 6800 dan tushib berilar ekan. Bo'lni kraska, lekin chiroyli svetdan sepilgan ekan. Aka, nomeringiz nechchilik? 99. 99-li, hop. 975. 6349. 6349. Mashina o'zingiz nomingizdan? Tirikchilik emas-a? Xo'p, mana shu raqamlarga chiqib ko'rasizlar ekan. Generalni davinasi berilaveradimi unga? Iloji boricha o'tkazib berish kerak ekan. Mana shu raqamlarga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Endi kelishilgan holatda albatta 6800 kami bor ekan nasib deydi. Mana bu jentramiz, mana jentra so'raganlar uchun 3-chi pozitsiya ekan, avtomat karobka. Yili nechchi bunaki? 2015 yilda ishlab chiqarilgan. Tozami? Orqa eshik qanotda kraskasi bor ekan. Orqa eshik bilan qanotda kraskasi bor. Xo'p. Balonlar, normal holatda balonlari. Keyin kraskasi buni ana orqa eshik bilan qanotida kraskasi bor ekan. Ikkita detalda xullas kraskasi bor. Sakadiskada yurgan mashina. Xo'p, pozitsiyasi 3 dedik. Avtomat. Probegimiz 80 000 probeg bo'pti. 80 000 yurdi. Injektorli gaz ekan. Injektorli ekan gazi? Injektorli gazi bor ekan. 4-chi paketimda. Sidina bagrovatel bor. Sidina bagrovatel bor ekan mana. Xo'p, yaxshi. Buni puli qancha ekan? 11 000 olgan ekan. 11 000 narx bo'lyapti. Kami bor-a? Kametr beramiz. 11 000 dan xullas kametr beriladi, tushib berilar ekan. Variant yo'qmi, narxmi? Faqat naqd aka. Faqat naqdga variant yo'q. Generalni davinasi beraverasiz. Generalni davinasi berilaveradi. 11 000 narx bo'lyapti, tushib beriladi. Telefon nomeringiz nechchilik aka? 94-lik. 391. 251. 57. Mana shu raqamga chiqib o'rasizlar. Mana generalni davinasi beriladi. Ular ikkita detalda kraskasi bor. 2015 yilda ishlab chiqarilgan. Ana jentra so'raganlar uchun jentrani xullas cho'ko sveti ekan bu. Cho'ko rangda yili 2018 ga 19. Biz 18 da oxirida aka bu. 2018 da oxiri ekan. Mana balonlarning holati ham yangi holatda turibdi. Balonlar yangi. Kraska yo'qmi aka, toza? Umuman kraska yo'q. Kraskasi yo'q. Toza ekan. Umuman kraska yo'q ekan mashinada. Xullas holat ideal holatda. Mana 4 ta baloni xullas yangi holatda turibdi ekan 4 ta balon. O'zining radnoy baloni. Pozitsiya bu 1. 1-chi pozitsiya. 4-chi paketning nima tani bor ekan mana 4-chi paketni? Xitoy balon. Xitoy balon. Xo'p. Probegimiz mana 19 000 yuribdi bu? 19 000 probeg yuribdi xolos mana. Mana magnitofonlar, mana o'zimiz raymor magnitofoni. 4-chi paketlarda injektorli gaz qo'yilibdi. Mana salonlar ham o'zi zavodchi qanday holatda bo'lsa, shu holatda turibdi ekan. Mana belgasi 2019 yilda ishlab chiqarilgan holat, ideal holatdagi mashina. Aka, bunga generalni beraverasizmi? Yo, faqat afarmlikda bo'ladimi? Generalni bo'lsa, nimadir? Endi kelishilgan holatda, kelishaverasiz-a uni. Xullas kelishaverar ekan mana. Yaxshiroq. Afarmlikda bo'lsa, tinchroq bemalol deyapti. Narxi necha pul buni? 11.5 ko'ramiz, kelishtirib beramiz bu holatda. 11.5 ming narx bo'lyapti. Xullas kami bor, kelishtirib berilar ekan. Varianti yo'qmi aka? Naqd faqat. Faqat shtir, naqd kelsa. Faqat naqdga. O'zlarining nomlarida ekan mashina mana. 14.500 beramiz. Beriladi. Telefon nomeringiz nechchilik? 90lik, 710-2090. 90lik kodi bilan 710-2090. Mana shu raqamga aloqaga chiqib o'rasizlar mana. Listi uchimiz. 16 deysizmi aka? 2016. 2016. To'r avtomat 40 000. 40 000. Sariq salondan ekan. Xo'p. Polni kraskanmi? Polni kraskan. Polni kraskan. Lekin motorga kulishlik yo'q ekan. Motorni ishlash holati benzinda ekan. Hali gaz qo'yilgan yo'q ekan bu mashinaga. 40 000 yurgan. Xo'p. 2016 balonlarning holati ham yangi holatda. Sara salon ekan mana salonlari. Mana 42 000 probeg. Pechkalari ishlayapti. Ishlayapti pechkalari. 42 000. Mana 4-chi pozitsiya avtomat karobka.
Opsiyon bence. Bunu pulu kança ki? 6800 lira. Bu neydi yani mi? 6800 lira. 6800 ga berilarkan bu Nexus uchimiz polniy kraska ekan, lekin probegi kam, 2016 yilda ishlab chiqarilgan. 6800 bo'ladigan narxi deyshapti. Biz bateriya qilinar ekan bu. Hozir telefon nomerlarini ko'rsataylikchi. 277 16 18. Generalni beriladi, bateriya qilinar bo'lsa, bu narsa qilinar ekan. Mana shu raqamga aloqaga chiqaverasizlar. Epika so'raganlar uchun birdaniga mana hozir sizlarga 3 ta epikani taqdim etamiz. Faqat hammasi bitta odamdan, lekin mana bu qora svetda. Aka, yili nechchi buni? 10. 2010 yilda ishlab chiqarilgan ekan bunisi. Xo'p, sagadiska balonlarda holati yaxshi. Avtomat korobka ekan. Pulilar o'ziniki. Avtomat, biz yaxshi holati. O akir. Yaxshi, hop. Trasi qancha bor ekan? Aka, so'rashyapti. Aka, ko'rasizlar. Kraska bormi-yo'qmi bunda? Bunisi toza, buni orqa qanot. Oldi qanot bilan, oldi chap qanot bilan orqa o'yin qanotda kraskasi bor ekan buni. Hop, yaxshi. Ko'ray. Orqa qanot bilan oldi qanotda kraskasi bor ekan. Probeg qancha buniki? Mejigar pulti bor ekan. 300 ming probeg, mejigar pulti bor. Holati xullas yaxshi holatda, ikkita detalda kraskasi bor. 2010 yil, yuklari bor ekan tomida. Buni nechta pul deyapsiz buni? Bu 2 da bu pozitsiyasi. Yo'q, puli. 8200 deyapsiz, kelishtirib bering. 8200 narx suryapti. Ana bunisi. Xo'p, bu mexanik ikkinchi pozitsiya bu. Ikkinchi. Bu toza bu. Toza ikkinchi pozitsiya mexanika bu. Injektor metallari bu. Injektor metalli bor. 4-chi pakanining metalli bor, kraskasi toza. 300 ming ajora. 300 ming probeg, 2010 yil buni ya. 2009. 9mi? 2009 ekan buni. Buni 4-chi xullardan qadalab bergan ekan mana bunisiga. Korobkasi mexanika buni. Kraskasi toza ekan. 4-chi pakanining metani bilan. Bunisi nima ekan? Benzinmi bunisi? Bu benzin. Bunisi benzinida, bunisi injektorli metani bor. Buni puli qancha? Bu 8000. Buni narxi 8000 dan shu berilar ekan. 8000 dan so'rayapti. Keyin bunisi ekan. Bunisi nechinchi? 10. 2010 bunisi mana. Stanoy suyutda. 128000. Bulardan kam yurgan ekan. 300 mingdan yurgan bu 128000. İkisi aldı kırıldı, bir tane de kırıldı, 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 salonlarını kullanıyor diye kıyas ediyoruz. 128 mi? İki de kanotta ulas kraskası var. Balonlarda halatı, yenge halatı. Bunun marka? Motorlar çugun. Çugun? Çugun kalayım ya. Çugun ne motor ekan? Çugun ne motor? Bunu bana karabukası mekanike, probeyi 128 mi oldu? 128 mi işte? 128 mi? Çehol polikler özünüki. Buni gazin nima, gaz bordi deyman aka? Yo'q, benzin-a? Faqat benzinda yurgan mashina ekan. Buni narxi ham 8000. 8000 chugunli motor ekan buni. Xo'p, motor. Xo'p. Telefon nomer nechili aka? 98lik 121. 98lik 98lik kodi bilan 121. 9707. Ana shu raqamga aloqaga chiqursa, mana uchta yetkanmiz, mana shu akamizdan ekan, ikkita qora, bitta stanoy svetda. 9707 dediniz aka? Xo'p. Bu Spark so'raganlar uchun Sparkimiz 2014-da, 14 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Buni kraskasi toza? Toza. Kraskalar toza ekan. Kraskalar toza. Mana ABS tormozi bor. Faqat benzinda yurgan mashina ekan bunga. Hali gaz tushgan yo'q ekan. Holati yaxshi holatda turibdi. Mana balonlarda holati ham, balonlar holati ham yaxshi. Hop. Pozitsiyasi 2 bu. 3. 3 mi? Shoh 14 dan tepasida. Shoh chiqdi. Bo'ldi.
Xo'p, 3-pozitsiya ekan. 92 mingmi deb Rabek? Ha, 92 mingdancha oshiq yurdi. Ha, 92 mingdan ozgina oshibdi yurgani. Yaxshi. Xo'p. Orqalari ham zo'r. Orqalari. Zapaskalar haligacha yangi. Zapaskalardan ko'ramizmi? Orqalari yaxshi turibdi ekan zapaskalar. Xo'p. Buni pulini 5800 mi? Ozgina kam bo'l. 800 dan tushib beramiz. 5800 narx turilyapti ekan. Ozgina kami bor, xullas. Tushib beriladi. Variant yo'qmi aka? Naqdmi? Yo'q, men naqroqda emas, naqd sharoitiga. Naqdga. Generalni davernisdan beriladimi yo faqat o'tkazib olgan yaxshiroq? Endi beriladi, o'tkazib olsa qulayroq. Ha, endi Toshkentga ekan, qulayroq bo'ladi o'tkazib olsa. Xo'p, telefon nomeri nechilik aka? 155 747 91. 91 kodi bilan 155 747. Mana shu raqamga bemalol bilan aloqaga chiqarsa 5800 kami bor. 2014-yilda ishlab chiqarilgan, pozitsiyasi 3-chi pozitsiya. Kraskalari toza ekan. Umuman, xullas kraska yo'q mashinada. Spark so'raganlar uchun Sparkimiz 2017-yilda ishlab chiqarilgan. Mana delfin rang svetda ekan sveti. Tashqarisi 3 qilingan, o'zi ichkarilar 1-chi pozitsiya. Mana tashqarilarga shohlar qo'yilib, 3 qilingan ekan. Mana shohlarigacha. Keyin balonlarning holati mana yangi holatda turibdi. 2017. Xullas kraska umuman yo'q, toza. Saka diska. Gaz qo'yilgan, gaz o'rnatilgan ekan. Gazlari bor. Probegimiz 23000 probeg bo'libdi. Mana 23000 km yurgan. Mana gazlari bor. Chexol poliklar. Xo'p, chexol o'ziniki. Poli qilingan. Holati yaxshi. Ichi mana 1-chi pozitsiya o'zi. Ichi tashqarilar uchib qo'yilgan ekan. Kraska umuman yo'q dedik. Pulimiz ketdi. 6300 narx so'rayotgan bu Sparkimizdan 6300 dan xullas tushib berilar ekan, kami bor. Mana temir metan, o'z zapaskalarigacha bor. Zapaskalar yangi holatda turib bergan. 6300 dan xullas tushib beriladi, kami bor. Xo'p. Aka, bu nimami, naqdgami yoki bunday varianti ham bormi aka? Yo'q, naqd. Faqat naqdga. Telefon nomeringiz nechimi? 93 974 22. 93 kodi bilan 974 22 22. Shundaymi? Generalni davrangiz berasizmi? Yo faqat apam. Bo'ldi, xo'p. Ana shu raqamlarga aloqaga chiqarasizlar. Matiz so'raganlar uchun mana Matizimiz 2006-yilda ishlab chiqarilgan ekan bu. Buni bitta detalda kraskasi bor ekan xolos. Xullas benzinli yurgan mashina ekan bu. Balonlari yangi. Bular yangi holatda. Gidravlika, bez konditsioner, xullas. Mana faqat benzinli yurgan mashina ekan. Bitta detalda kraskasi bor deyishdi. Orqa o'yin qanotida kraskasi bor ekan. Chexol polik, poliklari o'zining radni poligi ekan. Chexol lekin bor. 159 000 kam yurgan ekan. Bu 159 000 yurganmi aka? Kam yurgan ekan da. 159 000 probeg bo'ldi. Xo'plar. Yaxshi. Balonlarda holati. Osha kraskasi mana shu detalda o'zida kraska bor ekan. Mana osha orqa qanotda. Mana shu joyda unda kraska bor. Lekin qolgan joylar toza ekan. Pulini nechta dedingiz buni? 3700 dan o'tiradi. 3700 narx so'rayapti degan. Ozgina o'tib berilar ekan. Kami bor. Telefon nomeringiz nechchi? 91lik. 91lik. 155. 155. 54 64. 54 64. Generalni beriladimi? Faqat o'tkazib olmadim. Varianti yo'q-a? Yo'q. Xo'p. Mana bu Matizimiz mana 2006-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Bu faqat benzinda yurgan mashina ekan. Hali gaz tushgan yo'q ekan bu mashinaga. Holati ideal holatda mana. Balonlarning holati yaxshi holatda turibdi. 2006-yilda ishlab chiqarilgan. 3800. Xo'p. Chexol poliklar. Bo'lgan chexol poliklari faqat benzinda yurgan mashina ekan. 229 000 probeg bo'libdi. Buni narxi arzonroq internetga chiqaramiz deyishdi. Xullas 3400 ozgina kami bor ekan. 3400 narx so'ralyapti ekan. Ozgina 3400 dan tushib berilar ekan. Xullas 3400 dan kami bor. Holati ideal mashinani faqat benzinda haydashgan ekan mana.
3400 deyishyapti. Xo'p, mana bu modelimiz ham shu akamizdan ekan. Bunisi maloshnisi bitta mana. Buni 12 dedingizmi aka yilmi? 2012-yilda ishlab chiqilgan ekan bunisi. Mana qaymoq rang svetda. Biz holati yaxshi mashinadan. Mana balonlarda holati ham yangi holatda turib ketgan balonlari ham. Chihol poliklari. Xo'p. Chihol o'zining radnoy chiholi ekan. Poli qo'yilgan. Probegi 155 000 probeg bo'libdi. Polyuks ulas bu mashina. Buni metani bor ekan. Gaz qo'yilgan bunga. Sakadiska yurgan ekan mana bu 4 ta balon. Biz yangi holatda turibdi. Aka, nomeringizni bizga o'qib beringiz. Buni puli qancha aka? Buni narxi 4,5 mingdan tushib berilar ekan. 4,5 ming, xullas, kami bor. Tushib beriladi. Tomonlari ham yaxshi. Aga, kraska yo'qmi bunda? Tozami? Orqa eshikda kalinkasida bor ekan. Mana shu joyda bo'lsa kerak mana. Ozgina bilmayapti mana shu joyda. Xullas, kraskasi bor ekan. Kraska bor. Buni narxi 4,5 ming so'ralyapti ekan. 4,5 mingdan tushib berilar ekan bunisi. Bunisi ham bor ekan mana. Aka, bu nechinchi yil? 14. Toza. 14 kraska toza ekan bunda. Umuman kraska yo'q ekan. Xo'sh, mana sakadiskada balonlarning holati yaxshi. Umuman kraska yo'q deyshti bunda. Chihol poliklari ham o'ziniki ekan. Xo'sh, radnoy holatda turibdi mashina. Probegi 64 000 probeg bo'libdi. 64 000 yurgan ekan holat. Xo'p. Buni narxi nechta bo'lgan endi narxi? Puli qancha ekan buni? 4,5. Kami bor-a buni 4,5 mingdan. 4,5 ming 64 ming yuribdi. 2014-yil kraskasi toza ekan. 4,5 mingdan tushib berilar ekan. Xo'p, bundan tashqari yana sariq matiz so'raganlar uchun sariq matizlar ham bor ekan akalarimizda. Keyin xullas yil eski yangilardan bor ekan. Bemalol ol telefon raqamlarimizni aytib o'tamiz, aloqaga chiqaverasizlar ekan. Aka, telefon nomeringizni aytib yuboring endi, nechchi? 558-60-10 98-lik kodi bilan sariq ham bor ekan, bundan tashqari yil eski yangilari 5-6 ta mashina bor ekan. Ana shu raqamga aloqaga chiqib, bemalol kelishilgan holatda olaverasizlar ekan. Variantlari bor yo'qmi aka? Variant ham kelishilaveradi. Xo'p. Mana Matizni xullas yangisidan so'raganlar uchun hali gaz tushmagani bor ekan. Mana Matizda gaz tushib olgan mashinaga 2018-yilda ishlab chiqilgan mana holati yurib turibdi. Gidravlika bor, bez konditsioner. Tozadir aka bu? Toza. Ha, petno bor. Bir qarich joyida petno bo'lgan ekan. Balonlar normal holatda. O'yin qanotida petno bor ekan. Qolgan joylar atak toza ekan. Chihol poliklari ham mana radnoy holatda turibdi. Probeg 31 000 probeg bo'libdi mana probegi. 31 000 yurgan ekan xolos. Xullas, mashinaning holati mana yangi holatda turibdi. 2018-yil xullas yili. Polyuks ekan. Gidravlika xullas, bez konditsionerda endi bu. Buni 5200 dedingizmi aka? 5200 narx so'ralyapti ekan. Xullas, kelishtirib berilar ekan, faqat benzinda 31 000 probeg bo'libdi xolos. Bitta mana shu qanotda petno bor deysizmi? Shu qanotdan petnosi? Ha, mana shu joyda petnosi bor. Xo'p. Generalni beraverasizlar bunga aka? Aka, u Toshkentda mashinasi, Qo'qonda ish bitadi. Aha. Xolos, siz generalni qilib beramiz. Xolos, siz afarmayning nomingizni. Nomiga ham o'tkazib beraveradi. 010 endi. Ha, 010 dedi. Xo'p. Telefon nomeringiz nechilik aka? 90 lik kodi bilan telefon raqamimiz 344 0040. Variant yo'qmi? Naqd aka? Naqd aka. Naqd ekan. Xo'p. Xo'p, mana Damas o'rganlar uchun Damasimiz 2012-yilda ishlab chiqarilgan, qaymoq rang svetda ekan mana sveti. Kraska bormi aka, yo'qmi bunda? Yo'q. Toza. Kraskasi umuman yo'q ekan. Xullas, toza ekan. Balonlarning holati yaxshi.
poli qilingan ekan, poli bor, chixol, radno chixol. Probegimiz 292 000 probeg bo'libdi. Yaxshi, keyin magnitofon. O'shunga jihozlardan nikalanka yo'q, tepalari xullas ashifga qilingan ekan, tepalari ham. Sidimalari lekin yangi holatda bo'lib ekan. Mosta ovoz bormi aka yo'qmi? Mosta yo'q ovoz, karobkada ham yo'q. Mosta karobkada ovoz yo'q. Temir metan mana. Biz Namanganda mashinasi ekan bu. 290. Pulni qancha dedingiz aka? 6000 deyapti. 6000. Kami bormi? Ha, ozmas, o'zi beramiz. 6000 so'ralyapti ekan, kami bor. Generalni davomisi beraverasizmi? Generalni davomisi berilaveradi, afarmiliyani ham berilaveradi. Variantchi ekan. Yo'q. Naqd. Faqat naqdga. Xo'p, telefon nomeringiz nechchilik? 94-275-64-00 91-lik kodi bilan. Ha, 94-lik. 94-lik kodi bilan ekan mana. Motor motorda nasi yo'qmi, rasvod pasvod? Motor qilingan? Xo'p. Mana bu Damazimiz mana 2008-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Buni ikkita detalda xullas kraskasi bor ekan. Ha, nomerini. Hozir ikkita detalni ko'rsatib o'tamiz. Balonlarni holati ham yaxshi, deyarli yangi holatda turibdi balonlar ham. Kraskasi ikkala xullas kirillar ana shu relsni pastida kraskasi bor ekan. Ikkala orqada xullas ana shu mana shu joylarda kraska bor ekan. Temir metal, mana metali. Mana buni bu tomonda ham xuddi relsdan pastda mana shu kirillarda kraskasi bor. Qolgan joylari butun old tomonlarda kraskasi yo'q. 2008-yilda ishlab chiqarilgan dedik. Gapmimi? Gap. Yo, mana bag'da egalari. 2008 ekan, to'g'ri? Hop, chixol poliglari bo'lgan mana, chixol poliglar bo'lgan. Yaxshi. Mana mashina hozir o'tib turibdi. Sanga kiyapti. Hozir narxini so'raymiz-da. Hop, probeg 328000 ya? Qancha deyas buni? Buni 5000 kami bor. 5000 so'raladi ekan, to'g'rimi? 5000 kami. 5000 narx so'raladi ekan, kami bor. Mosta karobkada ovoz? Ovoz yo'q. Ovoz yo'q. Motorlarda rasvod yo'q. Yo'q. Xo'p, 5000 narx so'raladi, kami bor ekan bu Damazda. 5000 kami bormi? 5000 kami bor. Varianti yo'qmi ekan, narx? Varianti yo'q, narx. Telefon nomeringizni aytib o'ring. 93. 93-lik? 386. 386. 3687. 3687. Xo'p, mana shu raqamga bemalol aloqaga chiqib olasizlar. 5000 ozgina kami bor, xullas. Tushib beriladi. Mana bu Damazimiz mana qaymoqxonangiz bitta ekan, 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Buni kraskasi mana shu kapalikda kraska bor ekan. Mana shu o'zida kraska, keyin orqada petnosi bor ekan. Bitta detalda ozgina petnosi bor ekan. Balonlarda holati yangi balonlar 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Biz mashinani qattiq udorlari yo'q, mana radnoy holatda turilgan, chixol poliglari ham probeg 173 000 probeg bo'libdi mana probegi. Mosta ovoz yo'q aka? Xo'p, mosta ovoz yo'q. Yana metan yangi. Mosta ovoz yo'qmi aka? Karobkada? Mosta karobkada ovoz yo'q. Qanaqa ekan? Puli qancha buni? 6000 bo'lsa sotamiz. Bo'ladi degani. Bo'ladi degani 6000. Xo'p. Keyin bunisi 2014-yil ekan bunisi. Toza ekan. Kraska umuman yo'q. 2014-yilda ishlab chiqilgan, rangi oq sovetda. Temir metan. Balonlarning holati. Balonlar holati ham yangi holatda turibdi ekan. Bunda ham mosta karobkada ovoz yo'q. Tiniq. Mosta motor karobkada ovoz yo'q. Probegimiz 151. 151 000 probeg bo'libdi. Holati mana salonlar radnoy holatda turibdi. Chixol poliklarigacha o'ziniki, zavodskoy. Xo'p, puli qancha buni? 6.5 shu beramiz. 6.5 000 kami bor. Telefon nomeringiz 1215. Ha, 1215, lekin tep pasportda 14. Ha, bo'ldi. 14-oxiri 15-yil olaman. Ha, bo'ldi, tushunarli. Telefon nomer 90-lik 343-44-02. 343-44-02 mana shu ikkalasi mana shu akamizga qarashlar. Xullas bemalol aloqaga chiqib kelishlaring mumkin. Mana shuningiz 2013, oqi mana 2014-yilda ishlab chiqarilgan.